Qaranglar, 1 minut o'tkazmaymiz, qarab turamiz ozgina. Nomerni ko'rsat: 20 W 127 DA. Endi qo'y, eski videosiga qo'yamiz, mana. Почти 70-80% рулевой kolonkasi yechib olganimizda xuddi mana shu holat bo'ladi, akalar. Ko'rishlaring mumkin, mana. Juda, mana, judalar abgor holatda turibdi. Xudo xohlasa, идеальный qilib qilib beramiz o'zini. Mana, holat ko'ryapsizlar. Xuddi mana shu mashinamizniki. Bo'ldi. Xuddi shu mashinaniki tayyor bo'ldi, akalar. Mana, ko'rishlaring mumkin, идеальный chiqdi garantiyalari bilan, lekin sal qiynaldik, judalar ancha nima holatga kelib qolgandi, lekin qilib berdik идеальный qilib. Ichi ham, usti ham, har taraflama. Чехол larini qarang, матовый bo'lib turibdi. Bunga sharnirni ham bosib yubordik yangisidan. Xudo xohlasa, garantiyalari bilan qilib beramiz. Sirdaryoga qarab ketdi. Trenddagi рулевой kolonkamiz trendda, akalar, bu Jizzax. Kelinglar, telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar.